bilan chitir-chitirni go'shtli, qovoli, tovuqli yeymiz, kartoshkali yeymiz. Qani bo'lsam kelib tur. Issiqqina mazza kelib qo'yinglar chitir-chitirga. Bu tovuqliga hozir birinchi bo'lib tovuqlidan boshlaymiz. Ikkita yeb beraman somsa. Suvsani ichamiz. Bitta botirib yeymiz. Endi sizlar bilan kompot ichamiz. Mazza. Kelib qolinglar, go'shtlari vapsha zo'r. Tovug'i ham zo'r. Menga tovug'i birinchi o'rinda yoqadi. Sizlarga nimali somsalar yoqadi? Kommentga yozib qo'yinglar bolalar. Tegmanglar opa. Endi sizlarga chitir-chitirlab, chitir-chitirlab nimalarni